Assalomu alaykum. Здравствуйте, дорогие товарищи, друзья, знакомые, незнакомые. Вот мы сегодня тоже посидим в чайхане. Вот друг мой Мустафа. Сегодняшняя очередь его сегодня. Bugungi kun Mustafa qildi gap beradigan kun ekan. Ana Mustafa qil do'sti Sobir aka Jalaquduqdan, Mahmudxon aka degan odam Qo'rg'ontepadan, Obidxon aka, Qodir aka, No'man aka, To'lqinboy aka, Hoji Hamidullo bunday yaxshiroq qarab qo'ying. So'yapman men. Har doim sizniki bunday nima bo'lib, men o'zim bo'lib nima bo'lib qolaman ekanda. Kegiriniki mana shunaqangi bugungi kun ham праздничный endi bunday nimada bayramona kun endi. Gap Mustafoni bugungi kunda gap navbati ekan. Gap navbati ekan. Birinchi qor yog'ishini nishonlayapmiz deydi. Birinchi qor ham mana bugun bo'lib nima bo'ldi. Endi men o'tgan safar ham o'zimni yaxshi точно nima qilmagan ekanman bunday. O'zim ham ko'rindimmi ekan bunday? Mustafa bir qarab qo'yib ko'ryapmanmi? Zo'r ko'rinyapsan. Endi gapirib o'tiraverlar bunday nima qilib gaplashib mana. Birovlardan nima ham bo'lyapti ekan, telefon ham bo'lyapti ekan. Qo'rg'ontepani nimasi Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani Orol degan gap beradigan choyxona ekan. O'sha joyda o'tiribmiz. Mana hozir endi nimalar Toshkentda birga texnikumda birga o'qigan og'aynilar birin-ketin sekin kelib nima qilishyapti? To'planishib mana shu joyda bugungi kun endi Mustafa qildi nimasi ekan. Hozir endi Xonobodlik og'aynilar Anvarjon degan, Azimjon degan bola kelish kerak. Yana Yorqishloqdan Muhammadjon, nimadan Dimitrovdan Toji Muhammad aka degan odamlar kelish kerak. Mana bunaqangi rosa ko'rkam, chiroyli nima ekan, choyxona ekan. 19-20 kabinalik, 20 ta nima har birida 15 tadan 20 tadan odam sig'adigan nima ekan, choyxona ekan. Endi bu yerlarda yozda mana Xonobodlik do'stim Azimjon mana kelib qoldi. Keling. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Tinchmisiz? Bardamisiz? Salomatingiz yaxshimi? Yuraring mana. 20-qora. Kakras mana nima ham kelib qoldi. Azimjon hozir yuraring. Kelishdimi? Kelishdi. Kiraring. Mana Azamjon nimadan keldi mana. Xonobodlik og'aynimizdan keldi. Mana shunaqangi kun bugungi kun. Hozir Mahmud aka Sergodan telefon qilyapti. U odamga javob berish kerak. Ana shunaqangi nimalar.